Meni yo'q borakim lutfi, ani masi xarobaylar. İranda yaşayotgan afg'onistonliklar Amir Alisher Navoiy tavalludining 582-yinchi yilligi va Zahiriddin Muhammad Boburshoh tavalludining 540-yinchi yilligini nishonladilar. Ana shu munosabat bilan Tehron Islomiy Ma'rif bilim yurtida yo'lga qo'yilgan tadbirda shoir va yozuvchilar, madaniy va ijtimoiy faollar, mahsullar ishtirok qilib, Amir Alisher Navoiy va Zahiriddin Muhammad Bobur tug'ilgan kunini qizg'in kutib oldilar. Faryob o'quvchilar jamg'armasining boshlig'i Roz Muhammad Aminiy o'zbek pedio bo'lgan suhbatida mamlakatdan tashqarida til, tarix va madaniyatimizni tanishtirish niyatida bugun Navoiy va Bobur hazratlarining tug'ilgan kunlarini nishonlanganlarini aytib, bu kabi tadbirlarni yo'lga qo'yish barcha tildoshlarimizning mas'uliyati ekani ustida ta'kidlagandir. Bizlar bu roz bu kishvar Eronga ke, bunda bir sharoitga bir ma'naviyat shakliga bir barnoma olish uchun iqdom qildik. Bu barnoma bizlarni millatimiz uchun, mardimimiz uchun ko'p bir bu arzishli deb o'ylaymiz. Chunki bu barnomani bu kishvarga birinchi borda man qilamanki olilgan bo'lsa, o'quvchilar tomonidan chunki mardiyatlar bo'lgan bu barnoma olish uchun. Mana bir o'z mana shu jasoratni Faryob o'quvchilari jamg'armasi tomonidan mujavviz rasmi shaklga atbo tomonidan mujavviz olib o'z barnomani nishonlab o'tdik. Bu barnoma bizlarga ko'p katta oyiz ahamiyatda. Bizlar bu barnomalarni olish uchun o'zimizni o'sha bobomizni navalari bo'lishi uchun faxrlanamiz. Ya'ni bizlar o'sha bobomizni navasimizki biroz yo'llarini ta'qib qilamiz yo'llari uchun. Ahdoblari uchun, maromi uchun qadam qo'yganmiz. Bu barnomalarni inshaalloh keyingi idomasi va hamisha mardimizni quboliga farhangimizni va mana shu buyuklarimizni nishonlash uchun ehtifol davomida shoirlarimiz Navoiy va Bobur hazratlari ta'rifida yozgan she'rlari hamda yoshlar Navoiy va Bobur hazratlarining she'rlaridan namunalar o'qib o'tdilar. Ehtifolda yurtimizning mahalliy san'atchilari va yosh san'atchimiz Javod Mahbubining konserti ham bo'lib o'tgan. Eslatib o'tish kerakki, Amir Alisher Navoiy va Zahiriddin Muhammad Bobur tug'ilgan kunlari Afg'onistondagi hozirgi vaziyat bois unchalik qizg'in kutib olinmaganiga qaramasdan, chet elda yashayotgan yurtdoshlarimiz bu kabi madaniy va ijtimoiy tadbirlarni keng bir shaklda o'rtaga tashlamoqdalar. O'zbek Pedia kanali uchun Tehrondan Furuzon Xaliliyor. Vatan dilga yarmon, vatan dilga yo'qlayman.